Anzar, Boltukayev. Kamal dedi ki, hurum ayları var mı? Roziden iki ay aldın, o roziden iki ay iki gün. Betafsil düşündürüp verin. Hurum ayları degen, hayvanlar urçu degen aylar. Ve hayvanlar emzile degen aylar. Bana brakonyerlik taqiqlangan mavsumlar var. Hayvanlarını urçu degen, köpeğe degen ayları. Anaşlarda av kılıç taqiqlangan. Bu aylar ötkendin ki av kılıçka ruhsat var. Nima uchun? Bu yovvoyi hayvonlarni nasli qirilib ketishini oldi olish uchun. Bugungi insonlar endi ov bilan hayot kechirmaydi. Shuning uchun bu hurum oylari bugun juda hamma duch keladigan narsalar emas. Ov bilan shug'ullanadigan nimalar shunga bugun ham amal qiladi. Masalan, meni tanishlarim bor Qozog'istonda. Qozog'istonda ov qilish uchun nima kerak? Ruxsat kerak. Haligi qurollarni borib, ahotnichi nimalarni ro'yxatdan olinadi. U juda ancha hujjatlashtiriladigan ishlar. Va ovga chiqamiz deya chiqadigan paytda ruxsat yo'q hozir. Taqiqlangan payt, yana qancha ham muddatdan keyin ruxsat chiqadi, keyin borib ov qilish mumkin deya. Shu ov bilan shug'ullanadiganlar uchun hozir ham u davom etadi. Mana shu oylar hurum oylar. Hurum aylarini odamlar unutib, butun hayvonlar qirilib ketishyapti. Tavba 36-37 oyatlar, Moida 93-94-95. Ha. Ana shularga e'tibor berilishi kerak bo'lgan hurum oylari shu. Cheklovlar qo'yilgan oylar. Endi hurum deyilganda shu cheklovlar tushuniladi. Ovlash uchun qo'yilgan cheklovlar bor. Masjidul Haramdagi haram kalimasi ham cheklovlar. Masjid degani buyruqqa to'liq bo'ysunish, harom degani cheklovlarga rioya qilish. Bir tarafdan buyurilgan buyruq bor, bir tarafdan qo'yilgan cheklov bor. Masjidul Haromning ma'nosi bugungi masalan devorlar ko'tarilgan bir inshoot ma'nosi emas. Masjid deilgani buyruqqa to'liq bo'ysunilish vaqti, joyi va o'sha bo'ysunilishni o'zi. U'budullaha, Allohga ibodat qiling, bu buyruq qismi. Va la tushriku bihi shay'a, unga hech narsani shirk keltirmang. Bir tarafdan buyruq bor, bir tarafdan taqiq bor. Buyruqqa to'liq bo'ysunilishi va taqiqqa rioya etilishi masjid harom. Masjid al-Harom. Bir buyruq bor, masalan, qarang. Allohga ibodat qiling degan buyruq bor. Va uni davomida cheklov bor. Unga boshqani shirk keltirmang deya. Mana shunga amal qilinishini o'zi Masjidul Harom bo'ladi. Payg'ambarimizga buyurilgan Favalli vajhaka shatral Masjidul Harom degani mana shu Ibrohim o'z davrida buni ro'yobga chiqargan edi. Yolg'iz Allohga ibodat qilish va unga boshqani shirk keltirmaslik degan buyruq hayotda tatbiq etilgan edi. Sen ham, ya'ni Allohning payg'ambari sifatida ana shuni hadaf qilib belgilab berdi Alloh taol. Ana shuni ro'yobga chiqarish uchun injil va harakat qil degan. Sizlar ham deya boshqa musulmonlarga ham aytiladi. Ana shunga intilinglar. Qayerdan kelib chiqishingizdan qat'iy nazar. Qayerdan chiqsangiz degan u uydan chiqish degan ma'no emas. U joyda o'tmishi yahudiylik dini bo'lganlar bor edi, iymonga kelganlar orasida. O'tmishi xristianlik bo'lganlar bor edi, o'tmishi sabaiylik bo'lganlar bor edi, o'tmishi mushrik ummiy arablar bo'lganlar bor edi. Hammasiga aytadiki, qayerdan kelib chiqishingizdan qat'iy nazar, hammangizni Alloh taolo mana shu tavhid va Masjidul Haromda birlashtiradi deya. Keyingi boshqa suralarda aytiladiki, Alloh sizlarni allafa bayna qulubikum, sizlarni qalblaringizni ulfat qilib birlashtirdi. Payg'ambarimizga aytadiki, agar butun yer yuzidagi narsani sarflasang ham sen birlashtira olmas eding, ammo Alloh birlashtirdi deya. Mana shular hammasi Masjidul Haromdagi harom qismini tushunishga yordam beradigan ma'lumotlar.